Assalomu alaykum. Tundaliklar deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni Nihol mukofoti sovrindori xushovoz xonanda Gulzoda Xudoynazarova bo'ladilar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum Zebo opa, xushvaqt bo'ling. Tunning sokin bir lahzalarida siz bilan uchrashib turibmiz. Albatta. Tun sokin bo'lsa-da, yurak notinch, yurakda g'alayon, yurakda ishq, yurakda istirob. Chunki ijodkor qalbida hamisha dolg'ali to'lqinlar urib turadi. Ijod qilish kerak degan. San'atkor uchun tunda bir koinot allaqanday bir cholg'u asbobiga o'xshaydi-yu, xushovoz bir qo'shiqlar, ovozlar kela boshlaydi, ohanglar kela boshlaydi. Buxorodansiz, Buxoro ohanglari keladigandek balki. Qanday kechadi oqshomlar, ijodiy holat sizda? Har bir faslni oqshomni o'zgacha manda bir taassurot qoldiradi. Aynan bugungi kunda, aynan bugungi ongimda deb ayta olaman, hayotiy tajribamdan kelib chiqib, har bir tunimni yaxshi ko'ramanda. Ijod qilsam ham, qilmasam ham yaxshi ko'raman. Aynan hech narsa qilmasdan shunchaki choy ichib, hayotdan zavqlanasiz. Hayotdan zavqlanib o'tirishni ham yaxshi ko'raman. Albatta, tunda ijod qilishni ham o'ziga yarasha gashti bor va qolaversa, asosan tunda bizda bolaligimizda mana qishloqda tug'ilib o'sganmiz endi, lampachiroqni qo'yib, sandal o'sha shunaqa sog'inaman. Turshaylardan likopchaligi olib kelib qo'yardilarda, shulardan olib paxtalar titib turardik. Xuddi mana shunaqa muhitda o'sganmizda. Agar nimadir bo'lib, bir to'satdan bir elektr uzilib, shu elektr ketib qolganda, shu payt shundoq hissiyot keladida qalbimga, o'sha narsani sog'inaman. Ba'zida shuni sog'inganimda uyda sham olib kelib qo'yganman. Yoqamanda xayol surib, ko'proq mana shunaqa o'zim o'tirib xayol surib o'tirishdi yoki farzandim bilan qanaqadir bir bolalarcha beg'uborlik gaplardan suhbatlashib, uni suhbatini eshitishni yaxshi ko'raman. Nimalarni so'raydi ko'pincha o'g'lingiz? Shu yoshida, hozir necha yoshda? O'g'lim juda ko'p narsaga qiziqadi, savollari juda ham ko'p. Hozir 10 yosh, 3-sinf bo'ldi. Yosh o'tgan sari men endi o'zimni hayotiy tajribamdan, o'qib o'rganganlarimdan bu kelib chiqib, farzandimga bolalarcha maslahat beramanda va yosh o'tgan sari masalan qandaydir bir odamni kuchi qolmay qoladiganga o'xshaydi. Shu narsalarni endi gapirayotganimda ba'zida nimadir yumushni aytib qolsam, nega qilmayapsan? Men senga nima dedim bo'lsa, qalbim xohlamayapti hozir shuni qilishni. Siz o'zingiz bergan bilimingizga o'zingiz qarshi chiqyapsiz-da. Bir holatlarga keladiki, o'zim hayratda qolaman. O'g'lingiz qalbi nima xohlashini o'z bilasizmi? Hozir o'g'lingiz qalbi siz uchun sirmi? Yo'q, sir emas. Men uni so'zsiz ham farzandim bo'lgani uchun bo'lsa kerak, qalbini o'qiy olaman. Nimaga qiziqadi? Har kun bir narsaga qiziqadi. Masalan? Masalan, ba'zida ikkinchi kuni o'sha narsaga qiziqish so'nsa, bugun yangi qiziqish boshlanishi mumkin-da. Bolalarcha bir nimalik bilan ko'p aql ishlatib, o'tirib, harakatsiz o'tirib qoladigan o'yinlarni yaxshi ko'radi, masalan. O'shunaqa aqliy o'yinlar. Aqliy o'yinlarni yaxshi ko'radi. Albatta, uyimizda shaxmat bor, shashka bor, monopoliya bor. Men yoqtirmayman u o'yinlarni o'ynashni va uncha yoqtirmayman. Endi odatlanmaganman, ham bilmadim. Lekin o'g'lim yoqtiradi. Shu kelishib olib, ora-orada birga o'ynab turamiz. Ijodga qanday qaraydi? Sizning ijodingizga? Mani ijodimni ochiq aytaman, yashirmayman. Sizni ketaverishlaringizni yomon ko'raman, oyijon deydi. Chet davlatlarda ko'p bo'lamiz yoki xizmat safarlari bilan viloyatlarda ko'p bo'lamiz. O'shanday paytda o'g'lim xohlamaydi. Mehr yetmaydi o'g'limga. Ona mehri menimcha yetmaydi, lekin bundan xulosa chiqargan holda imkon qadar keldim deguncha e'tibor qaratishga harakat qilaman hozirda, aynan haqiqatdan ham. Albatta, o'zim yaxshilab dam olaman. O'sha narsa ko'nglimga, bolam bilan o'ynash ko'nglimga sig'adigan holatga kela olganimdan keyin
Albatta botanika bog'iga biz haftada eng kamida 2 marta boramiz. Yaxshi. Bo'lmadi deganda qishni kunlarida 1 marta boramiz, chunki u yerni havosi va velosipedlarda aylanishlar shu kabi e'tiborlar bilan mehrimni izhor etishga harakat qilaman. Ertaklar aytib berasizmi? Ertak aytishimni uncha yoqtirmaydi, chunki uni orasida salbiy, yaxshi yomonlar bor-ku. Yoki ertak eshitish yoshdan o'tib qoldimi bolangiz? Yo'q, kichkinaligidan ham ertak aytib bersam, aynan masalan zumrad va qimmat, shunaqa yoki masalan o'gay ona yoki nimalardir, qanaqadir bir kelib chiqqan salbiy obrazlar. Salbiy obrazlar unda yomon ta'sirot qoldiradi bolamni. Ta'sirchanligi, men o'ylayman, o'zim bolaligimga ketgan. Sizga o'xshaydi. Hamma narsada ta'sirchan bo'lganman. Judda ham, ancha muncha emas, 100% ta'sirchan bo'lganman desam. Qanday yig'loq edingiz o'zingiz? Yolg'on bo'lmaydi. Rahim kuchli bo'lganmanda. Keyin nima deydi? Kimnidir bir qanaqadir holatini ko'rsam ham, o'shani ichiga kirib ketib shu ta'sirot ichida yashaysiz. Ha, kimdir kimgadir nohaqlik qilsa, unga chidolmasdan shuni ichiga kirib ketib yoki kimdir menga bir salbiy fikr bildirsa, kimdir bir o'qituvchim, kimdir nimadir bir og'iz so'z bilan yomon fikr aytsa, men uchun haftalab shu do'zoxda yashaydiganday yashardim-da. Bu juda oshib tushgan bo'lsa kerak bu tabiatim deb o'ylayman. O'zingizni bilganingiz uchun ham ba'zan o'g'lingizni qalbini asrashni xohlaysiz. Albatta shundan kelib xulosa chiqqan holda o'g'limni aynan ta'sirchanligi menga o'xshaydi. Buni his qilaman. Salbiy obrazlarni yaxshi yomon shunaqa narsalarni ko'rgisi kelmaydi. Asosan haligacha ochiq aytaman, alla aytib berishimni yoqtiradi. Balki aytib berarsiz. Alla aytay. Bo'vashilan bu mana Habiba Xonovalarni ijrolaridagi allalarni ijro etsam yig'lagisi keladi-da, buni aytmang deydi. Qanaqadir bunda bir mayuslik bor-ku. Jonim bolam. Endi buni oddiyroq, dardsizroq qilib aytishga harakat qilgan taqdirimda ham o'g'limga ta'sir qiladi. Yomon alla o'ylab topdi mana Shahnoza Bahonovna. Joning yomon bo'lsin, ko'zlarim unchoq shu qizalog'imni so'z yasab kecha kechqurun ham aytganman-da. Demak, bugun premyera. Joning yomon bo'lsin, ko'zlarim unchog'im, gohida horganda o'zing ovunchog'im. Dunyolarga alishmasman bola jonim, o'zing menga Alloh bergan nur charog'im. Bola jonim, ko'zmunchog'im, dunyolarga alishmasman o'zimni o'g'lim. Yig'lamagin ko'zlaringda ko'rmayin yosh, qaroqlaring yoshlatgan ul qay bag'ri tosh. Kel beg'ubor bag'irchanga qo'yayin bosh, dunyolarga alishmasman o'zimni bolam. Bola jonim, alpomishim, dunyolarga alishmasman o'g'lonim deb aytaman. O'g'limga yoqadi. Kuzatib turasiz o'sha lahzada. Uxlat o'rgatganman keyindi. Qo'lim sekin olib tiplatishga qo'yib qo'yadi. Bu menga zavq beradi. Bu meni eng sevimli daqiqalarim, o'g'lim bilan o'tkazadigan onlarim. O'g'lingiz san'atga moyilligini men hozir ohangni qabul qilishlaridan, ta'sirchanligidan his qildim. Ovozda qanaqa? Unda aktyorlik mahorati kuchli. Uni ustozi ham, maktabdagi ustozi ham Zamira opa aytadilarki, o'g'lingiz aktyor bo'ladi bu. O'qigisi kelmasa aktyorlik mahoratini ishga soladi-da. Lekin hayotda aktyor bo'lishiga rozi bo'lasizmi? Yoki jiddiy ish bilan shug'ullanasizmi? Bu uni hayoti. To'g'ri aytasiz. Agarki hech qayerda o'qishni xohlamasa ham rozi bo'laman, chunki men hech narsaga majburlamayman. Biz farzandlarni dunyoga keltiramiz, aynan uni o'zini hayoti borligini unutib qo'yamiz-da. Biz yo'nalish bera olamiz, maslahat bera olamiz o'zimizni hayotiy tajribamizdan aqlimiz yetgunga qadar. Qolganini ustozlar beradi va shulardan kelib chiqib xulosani farzand o'zi qilib, o'zi xohlagan kasbni tanlashiga men qarshi emasman. Ota-ona men ko'rmaganini bolam ko'rsin deb o'zi istagan orzuni unga taqdim qila boshlaydi. Lekin bizni aynan o'sha
anglashimiz kerak bo'lgan joy. Endi buni xato ham deb bo'lmaydi. Anglashimiz kerak bo'lgan joy, xulosa chiqarishimiz kerak bo'lgan joy shundaki deb o'ylayman. Biz ko'rganini ko'rmasa, o'zini hayotiy tajribasiga yashashiga qo'yib berishimiz kerak-da. Uni biz ruxsat bermasak, o'sha tajribalardan yashab o'tib o'zi xulosa chiqarmasa, biz uni o'zini hayotini o'zimizniki qilib olgan bo'lamiz-da. To'g'ri. Deb o'ylayman, chunki o'zini shaxsiy hayotida ham keyin qiynaladi. Masalan, biz hayotidan ketgan taqdirimizda ham, hayotida bo'lmagan taqdirimizda ham keyinchalik u arosatda qolib ketadi. O'zini bolasiga qanaqa tarbiya bersin, endi nima qilsin? Gulzoda, siz bilasizmi, siz san'atkor sifatida emas, to'g'rirog'i psixolog sifatida rahmat. Javob beryapsiz-da, lekin bunday aqlli javoblar topish uchun ham inson qaysi bir bosqichlarni bosib o'tishi kerak-da. O'zingiz his qilyapsizmi javoblaringizni? Men hayotda juda 10 yil oldin ham xuddi shunday javob bera olmadingiz-ku, 5 yil oldin? Yo'q. Ko'p tajribalarni bosib o'tdim. Agar oldingi ongimda, oldingi aqlimda aytsam, men ko'p ko'z yosh qilib hozir ko'pchilikdan arazlab, ko'pchilikdan nolib, ya'ni nima deydi? Shu meni mana bunaqa bo'lishimga shunaqa vaziyat to'sqinlik qilgan, mana shu inson shunaqa qilgan yoki o'sha Toshkentga o'qishga kelganlarim, har bir qiyinchilik jarayonim hammasidan alamdan, hasratdan yonib hozir men sizga ko'z yosh qilib suhbat qilib o'tirishim kerak edi aslida. Lekin bugungi ongimda, aynan shu bugungi onglarimda men shunchalik o'sha kunlarimdan minnatdormanki, yaxshi ham bo'lgan. O'sha kunlar hammasi o'rnida bo'lgan. Nima o'zgartirdi sizni? Joyida bo'lgan. Shu tajribalarni yashab o'tib, shu tajribalardan xulosa chiqarish mani aynan mana psixologiya yo'nalish deyapsiz. Aynan inson ruhiyatini o'rgangim kelardi. Inson qanaqadir bir tushunarsiz mavjudotga o'xshavurardi bolaligimdan. Juda ko'p kitoblarni o'qishga kirishdim. Bolaligimdan kitob o'qishga menda moyillik juda tabiatan bor. Meni hech kim majburlamagan. Hattoki o'tiraversam onam endi qishloqda ish ko'p. Tur kitobingni qo'y, ishni qil degan joylari ham bo'lardi-da. Yaxshi ko'rardim o'zim. O'zim tabiatimda bor edi. Keyin asosan psixologiya yo'nalishida kitoblarni o'qishni boshladim. Hozir bilmayman. Faqat kitob o'qiyapsizmi psixologiya yo'nalishida yoki? Yo'q, yo'q. Yaqinlarim bilishadi, mana men uyimda endi kutubxona qilib qo'yganman. Asosan aksariyati o'sha psixologiyaning har xil yo'nalish kitoblari va meni birinchi mana shu ustozim o'qish bilan odam anglash juda sekin va toshbaqa tezligida deydimi berilar ekanda. Keyin men ilk qadamni o'sha hozirda minnatdorman ustozim Maqsuda Bo'tayevadan oldim. Ular ham o'sha psixologiyani ma'lum yo'nalishida nima deydi? Yetuk mutaxassis. Siz rasman o'qiyapsiz psixologiya fakultetida yoki bo'limida yoki kursida? Kursida o'qiyapman. Keyin ulardan bilim oldim. Hozirda ham maslahatlar olib turaman. Juda ham minnatdorman. Meni hayotimni aynan o'tish davri deydik-ku. Ongimni o'sha qorong'ulikdan yorug'likka olib chiqib bergan meni ustozim Maqsuda Bo'tayeva, ulardan minnatdorman. Zilola To'laganova, ularni ham ustozim deyman, psixolog. Aynan bolalar bilan ko'p ishlaydilar. Men o'g'limni ham olib borganman. O'sha ma'lum bir hayotimni etaplarida ulardan ham minnatdorman. Hozirda ham maslahat olib turaman va bugungi kunda mana 2018 yildan beri bugungi kunga qadar Mushtari Yo'ldoshevani maktabida o'qiyapman. Safiriyani. Men o'ylayman, qalb kasbim aynan mumtoz ashulachilik. San'atni mumtoz ashulachiligi meni qalb kasbim bo'lsa, yo'nalishi aynan psixologiyani ezoterika, ya'ni qalb, ruh bilan, qalb bilan ishlash yo'nalishi bu meni qalb kasbim deb bilaman. Va unga qalb kasbini qanday topsa bo'ladi deb savol berganda aytishadiki o'sha Mushtari Safiriya 24 soat nima bilan shug'ullansang, charchamasang,
qaytanga mazza qilsang ana shu sani qalb kasbing. Zavq qilsang. Man aynan mumtoz ashulalarimizni 24 soat kuylashga tayyorman va hech qachon hech qayerda ovozim charchaganini eslolmayman bu yo'nalishda-da. Va qalb bilan ishlash yo'nalishda mana karantinda ham men uchun katta imkoniyat deb bildim-da buni karantinni. O'zi karantin yaxshi emas, tezroq ketsin. Lekin juda ko'pchiligimiz uchun bu anglash uchun hayotimizda o'sha tajribalarimizni bir sarhisob qilish uchun, tafakkur qilish uchun katta bir imkoniyat, vaqt, yetarlicha vaqt bo'ldi deb o'ylayman-da. Keyin bugungi kunda hozir jannat ongi degan kursda ishtirok etyapman. Birinchi kursni tugatdik. Nima u jannat ongi? Jannat ongi deb nomlandi shu. Qalbga qaytish. Qalb o'sha qalb faqat yaxshilikni tilaydi. Shunga qaytish, yaxshilikka qaytish. Shu kurslarda o'qiyapman va aytganingizdek, mana sezdingiz, javoblarim aynan bugungi ongimda shu o'zlashtirganlarim bo'yicha bo'ladi. Faqat yaxshilik. Albatta, 3-4 yil oldin ham men boshqacha javob berardim hamma savollarga. Ko'pisi soxta chiqardi, ko'pisi xo'ja ko'rsinga. Ya'niki meni albatta shu nima azobim uchun o'sha aybdor. Meni mana shu muvaffaqiyatga erishmaganim uchun mana bo'lib qoldi. Bu buni demaganda men asabim shunchalik buzilmasdi. Ha, dardli nima deydi? G'am chaqiradigan nimalar, nima deydi? Negativ hikoyalar, masalan, internetlardan ham ko'radiganim qariyani azob bergan, qariyalar uyiga oborib qo'ygan. Yoki boshqa to'g'ri u narsalar ham bor, lekin bu men bugungi ongimda tushunamanki, bular nimaga sodir bo'lgan? Nima bunday nimalarni ichida yashash insonning ongini qayerga olib keladi? Olamni o'zimizni qalbimiz bilan o'zgarishiga yordam berishimiz uchun biz qanaqa narsalarda yashashimiz kerak? Hayotda ongda yashashimiz kerak. Shuni ayting, bitta, ikkita, uchta. Albatta, nimadan qochish kerak, nimani chaqirish kerak? Men o'ylayman, masalan, mana biz asosan atrofimizdagilarni o'zgartirishga ko'proq urg'u beramiz. Buni qayerdan bilamiz? Lekin o'zimizda emas. Yo'q. Qayerdan bilamiz? Qo'ygan statuslarimizdan, masalan, kimdir bir kimgadir bir nimanidir saboq berish uchun status qo'yamiz. Telegramdami yoki Facebook tarmoqlaridami, shu ijtimoiy tarmoqlarda. Aslida o'zi bu dunyoda, bu hayotda eng qiyin narsa inson o'zini o'zgartirish ekan. To'g'ri aytasiz. Mana hurmatli prezidentimiz ham o'sha hali o'sha prezidentlik saylovi bo'layotganda Buxoroda selektor bo'ldi. U selektorda biz ham ishtirok etdik. O'shanda shunaqa qalbimda qolib ketgan shu gaplari, eng avvalo har bittamiz qilayotgan ishimizni savol javobini oldin o'zimizdan so'rasak, atrofni ayblagandan ko'ra xulosani avval o'zimizdan qilsak, aybni yoki endi bu ongda ayb demaymiz, o'zimizdan xulosa chiqarsak, ishdagi kamchilikka ham, kimlandir urushib yoki bir tanbeh berib yurishga ham hojat qolmaydi deganlari ni mana endi men qattiq his qilyapman-da qalbimda. Bilasizmi, o'sha sizning ustozlaringiz, psixologlar bu kitoblarni qayerdan o'qilgan? O'qishgan? Dunyo psixologlarini yo'nalishlaridan, albatta bu bilimlarni bizga o'zbekona qilib, mentalitetimizdan, urf-odatlarimizdan kelib chiqqan holda o'rgatishadi. Keling, sizga Yevropa masalan, o'zbekona o'sha milliyligimizga, bizni urf-odatlarimizga, musulmonchiligimizga ters joylari, endi ters joyi o'zi yo'q. Masalanda men o'ylayman, Qur'oni Karimda olingan psixologiyadagi ko'p atamalar deb o'ylayman-da. Eshitib turib hayron qolaman. Shunaqa deb o'ylayman, chunki bir xil chiqadi. Masalan, inson sani oynang. San qanaqa bo'lsang, ro'parangdagi masalan, turmush o'rtog'ing sani munosabatingni natijasi. U sani ko'zguying. Ko'zgudan nimaga o'pkalaysan? Masalan, mana yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ham shunaqa bir rolik chiqib ketdi, u ham meni ta'sirlantirdi, aynan bu dindan olinganda.
va shu inson psixologiyasida ham shu narsa borki, har bir hayotingda uchragan inson bu san aksing, oynang. Qo'shiq bu ilohiy hodisa. Albatta. Ayniqsa mumtoz ashodalarimiz. Sizning ustozingiz bejizga O'lmas Rasulov emasligini ham bilaman. Chunki ular yurak-yuragidan mana shu ilohiy buloqdan suv ichayotgan ulkan bir qushda va siz ham uning aynan shogirdi ekanligingiz tasodifan emas. Faxrlanaman. Agar qalbingizni topmagan bo'lsangiz, qalbingizni so'rang degan bir bitik borda. Demak, qalbni izlab, qalbga qarab ketayotgan ekansiz. Qalbga safaringiz bexatar bo'lsin va muborak bo'lsin. O'lmas Rasul haqida qisqacha gapirib o'tdingiz, men minnatdorman. Bugungi kunda bir so'z bilan aytganda, men biz shogirdlar va ularni his qilib eshitib, ijodlarini his qiladigan, eshitadigan, hurmat qiladigan muxlislar bilishadiki, bugungi kunni buyuk ustozlaridan desam, bu hech ham mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Men ustozdan har tomonlama minnatdorman. Nimaga desiz, aynan Rumiyning kitoblarini ustozga o'qib berardim. Ular menga tahlil qilib berardilar. To'g'ri. Ashuladan tashqari va shu tufayli ham aynan o'zlariga, masalan, keyin bilsam, men ham o'sha tafakkurimni o'stirish uchun ashula bilan birgalikda ongimni o'stirish uchun aynan menga o'qittirib, keyin ikki qator, uch qator o'qiganimdan keyin shunaqa tahlil qilardilar. Hatto ba'zida yig'lagan paytlarim juda ko'p bo'lgan, ustozim o'zlari biladilar, o'shunaqa joylarim ta'sirlanganimdan. Shundan bo'lsa kerak, men bugun keng ongda qarashga intilyapman hayotga va bunga xudo xohlasa albatta izlanishim jarayonida erishaman deb o'ylayman. Maqom o'zi aslida o'z nomi bilan maqomda, bilasizmi? Maqom degani bir ruhning maqomli pilla poyalari bilan yaratganga borishi, yuksalishida. Shuning uchun ham ruhiy bir maqomning yuksalishi bilan bog'liqdir. Maqom daraja, albatta. Maqomlarimiz ham ilohiy ruhiyatni tozalaydigan ohanglar. Albatta, o'sha hech ikkilanmasdan men o'ylayman, shu ruhiyatni tozalaydigan, masalan, musiqalar bor. O'sha ongni tozalaydigan musiqalar bor. O'shalar qatorida birinchi o'rinlarga bizning maqom nasr bo'limini ham, mushkulot bo'limini ham bemalol qo'ysak bo'ladi. Ya'ni cholg'u bo'limini yo'nalishini ham, ashula yo'nalishini ham qo'ysak bo'ladi. Nasr va mushkulot. Oddiy tomoshabin uchun bir og'iz izoh berib keting. Ashula yo'nalishi va cholg'u yo'nalishi. Maqomlarimizda biz bilamizki, shash maqomimizda birinchi bo'lib o'sha cholg'u yo'nalishi kuy, faqat kuy. Unda ashula yo'q. Mushkulot deymiz, chalingan, chalinadi va nasr bo'limi bu so'z bilan ohang ashulalar ketadi. Maqomlarimiz tarkibidagi ashulalar ketadi. Shash maqomlarimiz ham shunchalik darajada mukammal ishlanganki, buni qanday insonlar o'ylab topgan deb o'ylaymizda, aslida biz o'zi bu yo'nalishda, bu mavzuda aynan shunaqa bir oldin o'ylangan, ixtiro qilingan yoki bir yaratilgan asarlar, har bitta bir boshqa yo'nalishlarda ham narsalarga yetish uchun biz hozir aksincha o'qishimiz kerak deb o'ylaymanda. Biz o'sha zamonga yetishimiz uchun o'qishimiz kerak deb o'ylaymanda. Biz hali yetganimiz yo'q. Hali biz ovoz ijro etgani bilan ruh hali o'sha darajaga yetmagan bo'lishi mumkin. Albatta. Va biz yana bir doim og'riqli tomon deb bilganman buni va bundan xulosa chiqarib, o'sha xulosa chiqarishimga ham meni hurmatli ustozim O'lmas Rasul sababchi bo'ldilar. Ashulalarimizni anglamaymizda aytayotgan ashulalarimizni. Anglamasdan, aruzni anglamasdan turib, uni aynan o'sha notasi avjiga e'tibor beramiz. So'z qani? Shu tufayli bo'lsa kerak, so'zlar chaynalgan holatda ham ketadi yoki noto'g'ri talaffuz holatida ham targ'ib qilinadi va undan bizni ijroyimizdan o'rgangan yoshlar shu bo'lsa kerakda to'g'ri yo'nalish. Mana palonchi palonchayev yoki palonchi palonchayeva ijro etgan deb turib, bizni o'sha xato variantimizni davom ettirishi mumkin. Davom ettiradi, chunki to'g'risi o'sha deb biladi-da, masalan. Shundan xulosa chiqargan holda
eng avvalo aruzni mag'zini chaqishimiz kerak deb o'ylayman. Uning uchun bizga albatta mukammal ustozlar shart deb bilaman. Hozir bugungi kunda men o'zim eshitib o'rganaman, menga ustoz kerak emas. Men o'zim 5-10 yil oldim. Doim o'ng ostimda shu narsa yashardi. Eshitsam o'rganib bemalol aytamanki, menga nima kerak ekan? Nima kerak konservatoriyani bakalavr bosqichiga 4 yil o'qish? Nima kerak 2 yil o'qish? Mana hech qayerda o'qimay ashulachi bo'lib ketyapti. Men bugungi kunda shuni farqini anglaganimdan baxtiyormanda. Ashulachi bor, ashulachi bor. To'g'ri. Qo'shiqchi bor, qo'shiqchi bor-da. Bu isbotlash shart emas. Avvalo o'zimiz uchun buni his qilib anglab olishimiz kerakki, Olmas Rasulov har bitta g'azalni so'zma-so'z Navoiy g'azali bo'ladimi? Shu darajada chaynab deydimi? Tahlil qilib beradilarki, uni mag'zi ma'nosi qalbga singib bo'lgandan keyin uni o'lchovni, usuli, usulini o'zi nimani ma'noni anglatadi. A bu maqomni orasidagi mana bu namud mana bunaqa ataladi. Nimaga bu bunaqa atalgan? Nima bu o'zi namudni o'zi nima? A bularni his qilib aytganimizdan keyin asarni ichida yashaymiz-da, opa. Namudlar bo'ladi. Ular har xil nomlanadi. Masalan, zebopari namudi. Endi u masalan har bitta alohida bitta yo'nalishcha maqomni o'z bitta shularning ichidagi tarmoqlari. Ha. Doim o'sha ladda aytiladi. Boshqa maqomda ham o'sha joyga kelganda, ha, bu mana bu namud. Bu mana bu zebopari namud. Masalanda shu gulpartaf degan narsa bor maqomlarimizda. U gulpartaf bezashda o'sha chiroyli qilib, gul qilib o'sha o'zini ohangini qo'shish yoki yana frovar, daromad, daromad maqomlarimizda boshlanish namudi daromad. Daromad biz bilamiz boshlanish. Forward keladi. Sporish. Sporish nima? Topshirish. Maqomlarimiz sho'balardan iborat bo'lgandan keyin birinchi ashula o'zini sporish qilib, ikkinchi ashulaga topshirib beradi. Sporishga keltirib beradi joyini. Va ikkinchi ashula sporish orqali, ya'ni daromaddan boshlanib sporishgacha ketadi. Bu asarlar shunchalik darajada mukammal ishlanganki, ustozlarga va o'ylayman, qalbdan haykal qurish kerak. Qalbni ichida haykal qurish kerak deb o'ylaymanda. O'sha qalb xazinalaringiz ochilgani muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Qalbda baribir yaratganning o'zi yashaydi. Iste'dod ham shunchaki berilmaydi. O'sha 2003 yilmida, 2004 yilmida siz baribir hali Nihol mukofotini olmagan edingiz shekilli. Ikkinchi kurs talabasi edingiz. Zarafshon konsert zalida siz shu to'g'risini aytsam, shu 2 soat o'tirib hayratlanib ketganman. Men o'shanda avval ovozdan hayratlanganman. Ovoz qudratidan hayratlanganman. Qolaversa o'sha qo'shiqlarning ichidagi siz aytgan o'sha so'zni ta'siridan sezganman, hayratlanganman. Sizning ichki qudratingizni his qildim-da, lekin juda uzoq muddat jim ketdingiz. Dunyo to'siqlarimi? Shu yo'q, shunaqa bir vaholangi ustozlaringiz ko'p edi. Shu yo'lda shunaqa bo'lish kerak ekan, shu yo'lni bosib o'tishim kerak ekan. Tomoshabinlar tashna. Hayotimdagi mana shu jimlikdan, mana o'sha kam targ'ib qilingan, kam chiqqanimdan, kam ko'rinadigan daqa bir holatda bo'lganimdan juda ham mamnunman. Bugun minnatdorman. Nimaga desangiz, bugungi kunda anglab yetamanki, shu jarayon menga juda ham zarur bo'lgan. Chunki menda o'sha shunaqa o'y-xayol bo'lardiki, masalan, tengdoshlarim estrada yo'nalishida chiqib ketyapti. Masalan, hech birimizga sir emas, bu to'ylardan, xizmatlardan, xalq xizmatidan asosan san'atkorni topadigan xuddi shunday kattaroq daromadi shulardan masalan. Xuddi shunday. O'shandan masalan, chiroyli, qimmatbaho kiyimlar, o'shandan chiroyli uylar, mashinalar, konsert dasturlari ham o'shanga quriladi. Ha, ustozim menga faqat aytardilarki, san sizni ovozingiz masalan ustozlar mukammal ustozlar ovozlarini bo'lishadi-da, saniki maqom ovoz. Saniki lirik ovoz. Saniki folklor ovoz. San estrada ovozsan, san maqomga
sanda iqtidor bor, iqtidoringni hech kim kamsitishga haqqi yo'q, lekin maqom ovoz emas. Saniki bunaqa ovoz. Aynan ustozlar, nechta ustozlarim bo'lsalar, mana Buxoroda Rahmatilla Inoyatov, hurmatli ustozim, mani eng sevimli ustozim, masalan, o'rta maktabda Yunus Mahmudov mani qo'limdan yetaklab san'atga olib kirgan ustozim, konservatoriyada professor Rifatilla Qosimov, O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Tojiboyevlar, Nasiba Sattorova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Zamira Suyunova, Munojat Yulchiyevalar borlar. Hammalarini Saodat Qobulovadan dars olganman, baxtliman. Ular hammalari bir ovozdan mani doim ovozimni maqom ovozga bo'lishardi. Va men kirib to'ylar uchun, xizmatlar uchun, masalan, ichingiz qizib ketaveradi, endi yoshsiz, yaxshi kiyingiz keladi, yaxshi sharoitda yashagingiz keladi, boshqa ustozim doim aytardilar. Topib ketarmidingiz? O'lmas Rasul doim. Nima kerak bor shu maqom ovozini, menga foyda qilmasa deb. Ustoz aytardilar, ha, sabr qilgin. Sabr qilgin, ovozingni uvol qilmagin. Men mana shu sabrni qilgim kelmasdi. Baribir nima deydi? Bu bilimlar boshqa, hayot boshqa degan bir nima kelardi. Lekin qalbim shu darajada maqomga talpinardi. Menga xalqdan xizmat estrada yo'nalishida chiqsa, chiqqandan ko'ra maqom yo'nalishida xizmat chiqsa, o'sha kuni baxtiyorligimni o'zim sezib turardim-da, qalb bu yoqqa tortardi. Lekin yashash muhit sharoit meni estradaga, estrada ham o'ziga yarasha mukammal janr. O'ziga yarasha katta mas'uliyat talab qiladigan, bu ham juda qiyin janrda. Masalan, bugungi kunda har kim har xil qarashlarda bo'lsa ham, aynan konservatoriyada estrada yo'nalishi o'rgatilganda men o'zim guvohi bo'lganmanki, bu juda qiyin yo'nalish, estrada yo'nalish. Mas'uliyati katta, maqom darajalaridan qolishmaydigan yo'nalish. Botir Zokirovlardan buni anglasak bo'ladi. Va shu orada men ancha yurdim. O'zingizni estradami, boshqami, masalan, baribir qalb kasbingizni topgan kuningiz sizga kulib boqarkanda. To'g'ri. Qalb kasbim o'zi oyog'imni yonida, mana yonimda qarshimda turibdi mani. Lekin men izladim. Ana. Yo'nalish izladim. Bu orada bir qator estrada ashulalar yaratdim va xalqlar do'stligi saroyida asosan estrada yo'nalishdagi ashulalar qo'shiqlardan iborat bo'lgan konsertimni ham 2 kun qo'ydim o'sha paytlarda. Mana hech narsadan qaytmaydigan bir shijoat bor edi menda. To'g'ri. Keyin mana shu o'rtadagi nima tavakkalchilik bilan o'sha har tomonga yuraverishni mana shu o'rtadagi jimlik ajratib berdi. Omadsizlik unda til bilan aytganda umuman orqaga ketish meni tushuntirib joy-joyiga qo'yib berdi anglashimga. Men orqaga ketish demagan bo'lardim. Balki shu yo'llarni o'tishingiz kerak bo'lgandir. Men u ongimda albatta orqaga ketish deyman, chunki men orqaga ketdim degan ongda o'sha paytda. O'sha paytda. Endi hozir o'sha ongda deb boshladim bu gapni. Lekin men bugun bugungi kunda minnatdormanki maqom yo'nalishi bilan yetarlicha pul top bo'lmaydi degan narsani bizni bolaligimizdan ongimizga singdirib qo'yishgan. Hozirgi zamonda estrada mayli. Bugun men tayyorman. Meni eshitadigan 4 ta odam bo'lsin. Meni mayli, meni ham meni. Mumtoz yo'nalishini yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan, tafakkurli, ongli 4 ta eshituvchi bo'lsin. Bo'ldi, shularga shular aytaman. Ana o'sha paytda maqsadni pulga qo'ygansiz. Shuning uchun ham ovora sarson qilgan dunyosizda. Bu uchun ham yoshdagi ham lekin hozir maqsad boshqa, maqsad ko'ngil hozir. Albatta. Ko'ngilga qaytishni boshlashingiz bilan pulingiz ham o'zi kelaverar ekan. Xuddi shunaqa. U xudo aytar ekanki, shuni tilda aytardik, dilda sig'masdik. Asan so'raman, beraman. Mana shunaqa qilib bugungi kunda men mumtoz yo'nalishni sevaman. Estrada yo'nalishida o'zim yuragim jiz etsa, mazza qilsam, bitta ikkita narsa aytib qo'yaman, aytsam. Mana Obodim yor qo'shig'ini yaratdim. So'ramoqchi edim, juda chiroyli. Sevimli asar deb bilaman buni, chunki
клипи хам бир кичкене бир фильмдага бир яратылды. Кандай яралды шу? Буну клипи Музыкасы қандай өзіңіздікі ма? Жоқ, музыкасы бұны шеріні біз біліміз халқымыздың сүйікті шайырасы Фарида Афруз жазған. Фарида панеке. Ва бұл шайырларда, шайыраларда Фарида апам айтадылар ки, шунақа бір шерлер болады ки, өзіні ахангі білен тоғылады. Тоғылады, тоғылады. Бұл жүді кемден кем ұшырайды. Бұнақа халат кемден кем ұшырайды. Айнан Абадым Яр шері Фарида апамы қалбыдан өзіні ахангі білен чыққан. Шақырсайдың келмас мұдым, яр? Сенің үчін олмас мұдым, яр? Дүнияны терс бұрмас мұдым, яр? Арамым, яр, абадым, яр, афтабым, яр? Дүнияны терс бұрмас мұдым, яр? Арамым, яр, абадым, яр, афтабым, яр? Yomg'ir kulsa eslamadingmi? Nurlar so'nsa eslamadingmi? Tosh yorilsa eslamadingmi? Oramim yor, obodim yor, oftobim yor. Ой, рахмат, сау болың. Оғыргеке ештігім келіпті, лекен майлы. Көп айтылген ашулалар бар, көп жілік хапызлар, хапызалар ежіра етішкен. Айнан бүгін олардан қам, яд болып кеткен ашулалардан айтқым келіпті, лекен яңгі бітті асардан екі қатар айты бермоқчымын. Ұстазым Олмасы Расулов басталегерлер күйіні Навай ғазалы білі. Айнан Навай бабамызны ұша халы қол әшулі болмаген, қол ұрылмаген бір асарларыдан әшулі қылы берділер. Ей табиб деген өзімні ең сеуімлі әшулеларымдан деп білі. Мен бұны ем үшіннен ғазы азгенен құрды ақыл берім. Бұл біз үшін премьері. Премьері. Сен лабин сурған сайы мен қан ютармам, ей табиб. Сен лабин сурған сайы мен қан ютармам, ей табиб. Сен майыш кіл кім маңы хуни жігер бұлмеш нәсіп. Дейділер ахбаб дардиға табиб айлар. وقت که من کویدم محبت دن اماز واقعی حبیب وقت که من کویدم محبت دن اماز واقعی حبیب کوینگا کرگچ گنگل قاشین دمای لیلار ولی گوشه میرابی تر پایوسته منزل گیا غریب گوشه مهرابی تر پایوسته منزل گیا غریب ای طبیب رحمت جده گزل غزل غزل کنگلمزنین حبیب خم طبیب کنگلمزنین حبیب خم طبیب خم اونین اوزه در سین لبین سرغان سایه من қан ютарман әй табиб. Бұны анализ қылып ұшы тақылыла бергенлерді бұшу қатарыны өзіден өзіен бұрбітті китап боладыған дәрежеді мағану айткенлерді. Енді шыңдан болса керек, оңгімге сенгіп қалып бұ ашула жүді ғозал чыққан. Бұ кәбі ашулаларымыз жүді көп. Өзбекистан халқ шайыры Жамал Кемал қам бірнешті ғазаллар езіп ергерлер. Хатта ки ұша өзімге аттап айтыш үчін өзімге ғазал езіп ергерлер. Ұша кәтті ұшаққа солып айтыңдіп. Яқшы, қайсы бары? Еслетен бір сатыр айтып. Ки бармы шу жаханда мен кәбе гүлі гүлзар
bulut başarğa yavr canan bulbuli çaman arayay ay yavray ay ay faryoda. Sizni asraydiganlar ko'p, sizni sevadiganlar, ardoqlaydiganlar ko'p, lekin hayot ekanmiz, hayotda har xil odamlar ichida yashaymiz. Ko'nglingizga tosh otadiganlar ham ko'p. San'atkorsiz, bu tabiiy, ijtimoiy tarmoqlarda siz o'z asarlaringizni qo'yib tomoshabinlarga taqdim etib borishingiz kerak. Bo'ladimi shunaqa holatlar, shu atta yuragingizga tosh otib sindiradigan, sindirishni xohlaydigan? Borini bor aytaman. Bir yarim yil, ikki yil oldin hamki, agar tilimda man unaqa bunaqa deb, masalan, o'zim kuchli, soxta kuchli his qilib turgan taqdirimda ham, kuch topishga harakat qilib turgan paytimda ham, lekin ta'sir qiladi, yomon ta'sir qiladi. Man hozir bugungi kunda 100% deya olmayman, aynan bir o'zimni his qilishim bo'yicha qalban 60-70% shu onga keldimki, hattoki yuzma-yuz turib menga salbiy fikr bildirgan insonda ham yoki ijtimoiy tarmoqlarda ashulalarimiz qo'yilganda, masalan, ko'rsatuvlarga chiqsak, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yiladi, masalan, kommentariyalar ketadi, har kim o'zini fikrini bildiradi o'sha yerda, hatto har qanaqa bir salbiy fikrlarga ham nima bo'lamizda, ichkilasiz. Ha. Va hozir qanaqadir bir zavq bilan o'shalarni ham bemalol o'qiydigan holatga ilgari qanday javob berasiz? Ilgari kommentariylarga kirib o'qishga qo'rqib turardim. Kimdir mani yomon deb qo'ygan bo'lsa, qalbim og'rib, bir hafta tarki dunyo qilib o'zingizga kela olmaysiz. Masalan, bugungi kunda, masalan, mana hozir bo'lgan voqeani, asl bo'lgan voqeani aytaman. Facebook tarmoqida mani messenger o'zini lichkasi, o'zimizni shaxsiy kabinetimiz deymizmi, xonamiz deymizmi? Bir yosh kattaroq erkak yozyapti. Ochiqdan oydin yozyapti. Nima? Siz xafa bo'lmayanga hech ham yoqtirmaymanda man. Nimagadir sizni hech yoqtirmayman. Sababini bilmayman. Ochiq oydin aytyapti. Keyin endi buni orqasidan bir nechta nimalar yozganda, shu ashular aytadigan ashularlariz ham zerikarli, zerikib ketaman. Shunaqa fikrlarni bildiryapti. Man shunaqa xotirjamlik bilan man o'zimga shuni shu olgan bilimim natijasini anglashim uchun menga shu vaziyat kerak bo'lgan ekan deb bildim. Bo'lmasa hali vera anglamas ekanman-da, men keldimmi yo'qmi shu natijagada? Soxtami bu tutishim? To'g'rimi? Keyin xotirjamlik bilan o'tirib yozdim. Albatta aka dedim, siz meni yoqtirmaslikka haqqingiz bor dedim. Majbur emassiz siz meni yoqtirmasligingizga va albatta hammaga birdek yoqib bo'lmaydi. Meni ham kimlardir yoqtiradi, kimlardir yoqtirmaydi, shu jumladan sizni ham. Sizga ruxsat bergan holda men o'zimga bo'lgan sevgida qola olaman. Sizni yomon ko'rsangiz ham bugun men o'zimni yaxshi ko'raman. Bemalol meni yomon ko'raver. Bemalol sizga ruxsat beraman. Shunaqa samimiy chiqdi shu gaplarim. Meni ashulalarim zerikarli bo'lgan taqdirda akajon eshitishga majbur emassiz-ku. Ha, nimaga eshitasiz? Eshitmang. Qachon eshitgisi kelsa eshiting. Desam, boshida sal qo'pollikdan ozgina yumshagandaqa bo'ldi, keyin sal boshqacha deb o'ylardim, manliroq ayol ekansiz. Hattoki lekin munosib javobni berdingiz. Ha, hattoki shunaqa bir iliq fikrga o'tib ketyapti-da. Men nimaga iliq fikrga o'tib ketdi? Bu javobim soxta chiqmagani uchun. Agar bu javobim soxta chiqsa, fikr aqldan emas, qalbdan yetib borar ekanda, masalan, kimnidir qalbingiz yoqtirsa, siz u ham albatta tan olmagan taqdirda ham qalban sizni yoqtirar ekanda. Shuning uchun qalb haqida shunaqa chiroyli sirlar ochyapsiz. Soxta bo'lmagani uchun u ijobiy fikrga
uni ham qalbi qaysidir ma'noda bir qaysidir darajada qalb haqiqatiga dosh bera olmadi. Ochildi deb o'ylayman. Keyin men bunaqa kommentariylarga tabiiy qaraydigan bo'ldim. Hech ham cho'chitmaydigan bo'ldi. Meni kimdir g'ururimga tegib qo'yishdan qo'rqish, meni kamsitishlardan qo'rqish, kim bilandir o'zimni taqqoslasam, undan o'zimni past nazarda olib qarashimdan qo'rqish bu meni eng nozik tomonlarim edi. Dushman. Bu tomonlarimdan hattoki ba'zida nafratlanib ketardim-da. Hozir minnatdorman shu tomonlarim bo'lgan ekanki, men shu tomonlarim ishlab ongimni o'stirishga harakat qilyapman. Va bugungi kunda natijalarim albatta yomon emas. Men natijalarimdan minnatdorman. Chin ma'noda xursandman. Chin ma'noda mana shunday o'rganish jarayonini boshqalarga ham tilagan bo'lardim, nafaqat san'atkorlarga, umuman hammaga. Biz hamisha o'zimizni o'rganishimiz kerak va mana bunday ilohiy qo'shiqlar ham yaratganning bir ilohiy madadi aslida. Biz hamisha u bilan birgamiz. Albatta. Tilagingiz, o'zingizga nima tilasangiz, o'zgalarga ham shuni tiling deydik-ku. Albatta. Bugungi kundagi tilagingiz. Mani eshituvchilarimga ham, mani bittami, o'ntami, yuztami, mingtami, nechta bo'lishidan qat'iy nazar bor muxlislarimdan minnatdorman. Meni yaxshi ko'rgan insonlardan minnatdorman. Meni yomon ko'rgan insonlardan minnatdorman. Va o'zimni qalbimdagi shartsizligim, qanaqadir bir samimiyligim bilan, chin samimiyligim bilan yaxshi ko'ra olaman. Shuning uchun ham izlanishdaman. Hammani boricha qabul qila olish uchun ham, boricha yaxshi ko'ra olish uchun ham izlanishdaman. Bunga o'zim majbur qilmayman. Tabiiy holatda kelishga harakat qilyapman. Avvalo umrbod qalbimiz faqat yaxshiliklar bilan to'la bo'lsin. Chin, haqiqiy, asl baxt qalbimizni shu darajada qamrab olsinki, asl baxtni his qilgan inson to'g'ri. Uchib yurarkanda uni nima deydi, haqiqatdan xursandchilik sababsiz. Unga mashina kerak emas, unga qanaqadir saroylar shart emas, sababsiz xursandchilik bo'lar ekan. Har bir insonga mana shunaqa sababsiz baxtiyorlikni tilayman. Har bir xonadonimizga o'zimizni asl asarlarimiz, o'zbekona qo'shiqlarimiz kirib borsin va har birimizga bularni jon qulog'imiz bilan, qalb qulog'imiz bilan eshitadigan darajada yuksak onga Parvardigorim o'zi keltirsin. Hammamizga tinchlik, salomatlik tilayman. Bizning yurtimiz alhamdulillah tinch. Sog'lik tilayman. Tinch yurtga to'ylar, bayramlar yarashadi. Men xalqimni, yurtimni oldida bosh ekkan holda albatta umrim yetguncha, sahnadagi umrim yetguncha ham o'zimni ovozim bilan, ijrolarim bilan xalqimizga xizmat qilishga tayyorman. Bu tundaliklar edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni Nihol mukofoti sovrindori xushovoz xonanda Gulzoda Xudoynazarova bo'ldilar. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, sevgili.